Salom salom do'stlar, men YouTube kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi kun men uchun sal o'zgacharoq kun. O'zi odatda bironta joyga borsam, vloglarimni oldindan rejalashtiraman. Lekin bugun to'g'risi boradigan joyim umuman qanaqa vaziyat bo'ladi, nima bo'ladi, bilmayman, lekin bu men uchun challenge. Men hozir Olmaliq shahriga bormoqchiman. 15 yil oldin biz ko'chib ketganmiz. Ya'ni 97 yil tug'ilganman, 12 yil yashaganmiz. Yashaganman men u yerda tug'ilganimdan to 12 yosh ketgunimcha. Keyin 12 yoshimda, ya'ni 2009 yilda biz Samarqand shahriga, Samarqand viloyatiga ko'chib ketganmiz. Va o'shandan beri 15 yildan beri men u yerga umuman borganim yo'q. Mana hozir men To'ytepada yashayman. Olmaliq shahri bu yerdan atigi shu 28 yoki 29 30 km yetmaydigan joy ekan. Shuning uchun borib ko'rmoqchiman, qanaqa o'zgarganlik yoki yo'q. Radioga degan joy bor. Va hozir o'sha yerga keldim. Bitta narsa meni hali ham o'sha paytdagi xotiralarni eslatyapti. Mana bu to'siqlar. Mana bunaqa to'siqlar o'sha ancha zamonlar oldin, ya'ni bizani paytimizda ham shu 15 yil oldin mana shunaqa to'siqlar bo'lardi. Bu yerda biza birinchi marta men kompyuter nimaligini mana shu joyda ko'rganman. Chunki bu yerda birinchi o'sha bizani qo'shnilarimiz ishlashardi mana shu joyda. Kserikopiya, radmani, radiga Yunus deyilardi, Yunus. Oydindan o'tib radiga kelishim bilan nima qanaqa hissiyot o'tdi aytaym. Bolalik, o'sha paytdagi eski o'sha davrlarni qo'msash, nostalgiya deydi-ku. Men bu yerga 15 yil oldin kelganman. 15 yil oldin onam bilan biz bu yerdan ketganmiz. Dadam bu paytda ishlardi, dadam hammamiz ketganmiz-da bu yerdan. Va hozir menga umuman boshqacha ta'sir qilyapti bu joy umuman. Mana bu yerda somsa, sal narroqda go'sht sotilar. Bu yerda juda ham odam ko'payib ketardi. Hozir endi ancha joy-joyga keltirib qo'yishgan shekilli. Lekin o'sha mana bu to'siqlar umuman o'zgarmagan. Mana shuni ko'rib men o'sha esladim-da Raduga, mana shu joy Raduga ekanligini. Mana bu joyda mamday o'tib ketsangiz, bu yerda qasobxona bo'lardi. Ney o'tib ketilardi domlar orqa oralab. Mana bu yerda gazeta sotilardi. Ancha yillar oldin. Adashmasam mana shu joyda gazeta sotilardi. Men har payshanba kelib dadamdan pul olib, mana shu gazetani olib ketardim shu yerdan. Shanba kunigacha gazeta umuman qolmasdi. Darakchi bekacha o'qiganmiz. Bu yer hali ham yam-yashil ekan. Menga shunisi yoqdi. Hali ham o'sha. Mana bu yerda trotuarlar qo'yilgan, yo'llar ajratilgan oldin ajratilmasdi. Mana o'sha sovetskiy eski domlar. Esladim. O'rtoqlar menda juda ham boshqacha taassurot. Ko'zimga hamma narsa juda ham chiroyli ko'rinyapti. Chunki mana shu joyda bizning bolaligimiz o'tgan. Mana mana bu joy hali ham turibdi mana. Remont obufi. O'sha o'zgarmagan. Mana bitta podval bo'lar. Shuni podvaldan tushib, bu yerda Fuji film xalq bizni rasmga olardik-da, o'sha rasmlar hammasi rasmdan chiqarsa bo'lardi-da. Bu yerda magazinlar bo'lardi, lekin o'zgaribdancha. Stolbalar ham o'zgarmagan mana bu. Stolbalar juda ham mana odamga qadrdon stolbalarda bular. Shu joyga biz ham ko'p narsalar yopishtirib ketardik. E'lonlarni yulib ketardik, mana bunaqa e'lonlarni. G'ishli bino, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, orqasi g'ish, o'sha qolgan magazin bo'lardi g'ishli. Faqat orqasini oldini o'zgartirishdi, lekin o'sha orqa taraf xuddi shunaqa bo'ladi. Bu yer ostanovka bo'lgan oldin. Mana 11-chi dom. Biz Furqat ko'chasi mana 11-chi domda yashaganmiz. Uy ko'zimga boshqacha ko'rinyapti. Qaytmasmi? Shu yerdanmi? Olmaodammi? Mana shu yerda tug'ilganman. 15 yil oldin ketganmiz, ko'chib ketganmiz. Qayerga ko'chib ketgansiz? Samarqandga. Seriyozmi? Da. Men o'zim bitta 22 yildan beri turaman. Qaysi domda turasiz? Mana shu domda birinchi turganman, birinchi. Hozir 2 yil o'tdi. Opachalaringiz bormidi? Qolidi.
Xolidami? 94-chi. A, taniman, taniman. Xolid, men bitta turarmidinglar? Hozir ham ko'proq erga tegib ketgan. Ha. Xolidani sinfdoshini taniysizmi? Anaqa Zilola degan qizni. O'shani singlisimi? Muhabbat. Muhabbat. Men bu 23-da o'qirdik, 97. Ya, 97-da 23-da o'qirdik. Voy. Ismingiz nima sizni? Jasur. Ijod degan bola bor edi. Asal. Oynafas. Oynafas. Ular ham singlisi. 18 o'qigan. 18 o'qigan. O'z ko'chib ketganmi? Ko'chib ketgan. Anaqa Hamropa degan bor edi. Keloring. Yo, naroda turardilar yo. Mana shu joylarda biz o'ynardik. Kachelilar bo'lardi. Mana bular keyin qurilgan shekilli. Chunki bunaqa yo'q edi. Mana bu installyatsiya yo'q edi. Mana bu garajlar bo'lardi. Mana shu garajlar hali ham o'zgarmabdi. Men uje o'zgarib, buzilib ketgan deb o'ylar ekanman. Yo'q, lekin o'zgarmabdi. Hali ham o'sha. Biz mana shu domni oldida anaqa o'tkazganmiz. Konsert o'tkazganmiz. Mana shu podizni oldida o'tirib. Mana shu joyda sumalaklar qilardik. I bu yerda ham ko'p ayollar yashardi. Bilmadim, men bu ayol taniydimi yo'qmi. Qani tanishib ko'raychi. Mana shu ayol oldiga borib. Aya, qarang, mana qo'shlaringizni topib oldim. Qandaysan? Qalay yuribsanmi? Bolalaring, nevaralaring orasida. Kiymaysan ham, kiysang bo'lmaydimi olmaliqqa? Keyin bir aylanib. Mana eslaysizmi aya, men bu yerda Zarina opa, Nargiz opalarni onalari biz meni qulog'imni teshgan xolachi. Eslaysizmi? Mana men bu yerda turardilar. Qarang, bittada ko'rib uje tanidim-da sizni, bittada ko'rib tanidim. Eslab qolgan ekan. Keyin men bu yerda Bayram xola bo'lardi, bilasizmi? Ikkinchi etajda. O'tib qolganmi? Farzandlari turibdi-da. Kichkina anaqasi bo'lar. Zubayda yanga. Ana yerda Nodira turardi. Nodir. Ana 4-chi etaj. Ha, 4-chi etajda turishardi. Nodir turmushga chiqib ketgandir, ha? Chiqib chiqdi. 3-ta qiz, 1-ta o'g'li bor. Necha yoshingda ketding? Ha, 15 yil bo'ldi. Hozir 27 ga kirdim. 12 yoshimda ketgan ekanman. 12, ha, yechilib qolganman. Bilmadim, u paytda boshqacha bo'lardi. Hamma ayollar o'tirib gaplashib, biroz anaqa. Hamma nima deydi, nimadir to'y bo'lsa ham, maraka bo'lsa ham birga edi-da, hamma. Birga edik, oldin o'm edik. Hozir endi qaynana bo'ldi. Uydan chiqolmaymiz. Nevara boqish. Lekin действительно bitta to'y desa, kirib o'shani uyni anaqa qilar edik-da. Mana shu joyda men kitob o'qishlarni o'rganganman, ya'ni kitob o'qib mana shu joyda qaytarardim. Mana shu hali ham o'zgarmabdi. Mana shu podiz eshigi. Mana shu yo'lni supurardim. Buni o'zgaribdi. Mana eshiklar boshqacha eshik bo'lardi. Birinchi etaj bu, ikkinchi etaj chiqaman. Biz ikkinchi etaj turardik. Mana bu derazalar haligacha o'zgarmagan. Vau. Mana shu joyda men turganman. Mana shu joyda. Eshik taqillatib ko'ramiz. Qani kim bor ekan? Hozir uyga kirib chiqdim. O'sha bizadan uyni sotib olgan odam hali ham mana shu joyda yashar ekan. Uyga kirmoqchi edim, lekin o'sha uyimizda mehmon bor deyishdi, mayli, xo'p. Orqadan balkon bo'lardi. Shu balkonni qani ko'raychi? Balkondan qarab ko'raman. Mana mana shu joylardan qarang, hali ham o'zgarmagan. Unda mana shu joy shuna o'pirilib tushardi-da. Mana shu joyda o'tirib o'ynardik. Reallik hech narsa o'zgarmagan qoyil. Bu 13-chi dom, Furqat ko'chasi. Eh. Faqatgina mana shu yo'l o'zgaribdi. Skameykalar qo'yilibdi. Mana bizani uyimiz. Mana shu yashil balkon. Katta uyimiz bo'lardi mana bu o'ng tarafdagi birinchi, ikkinchisi esa chap tarafdagi kichkina uyimiz bo'lardi. Gullar, kichkina bo'lsa ham lekin fayzli uy. Mana shu domda turganmiz, Furqat 11-chida.
joyda biz katta bo'lganmiz. Bizani tarix yozilganda shu yerda boshqacha hissiyotlar, umuman boshqa dunyoga tushib qolgandek o'zimni his qilyapman. Mana nimagadir yig'lagim keladi. To'g'risi, hech kimni eslolmayman deb o'ylagandim, lekin qo'shnilarni ko'rib o'zgacha bir hissiyot paydo bo'ldi. Ular bilan gaplashdim, ancha o'sha paytdagi xotiralarni esladim. Muhabbat xola, keyin Zarnupani oyisi, Zarnup ismlari eslolmayman, onam eslasa kerak. Salom aytishdi. Endi bizani qo'shnimiz bo'lardi. Pastimizda Xudoy berdi degan bitta o'g'illar bo'lardi-da. Hamropa. Oshlarni uyga borib ko'rib kelmoqchiman. Mana Hamropa sizni yaqin-yaqin qo'shningiz, yon qo'shningiz, jon qo'shningiz. Qalay ochiroq, yaxshimisiz? Yuribsizmi? Xo'jayingiz yaxshimi? Bahodir, zilolalar yaxshimi? Mana muhabbat izlab kelibdi bizni. Malaniz. Xo'r desak qolmayapti, qaytib ketaman deyapti. Yo'q, mana Xudoy berdan bor ekan, ya. Yaxshi, qara Xudoy berdan. Shunga video qo'yapti. Mana Xudoy berdan. Qarang, katta bo'lib qoldi. Bizni parklarga olib borardik, eslaysizmi? Yesizlar bo'lsa. 2 minutda o'zimizda missizda ikkinchi kurs tugatdi. Mana yon qo'shnimiz, jon qo'shnimizni ham ko'rib keldik. Haligacha ko'chib ketmabdilar. Bitta domdan ikkinchi domga ko'chgan. Lekin maza qildim, to'g'risi. Gaplashib, ko'p narsalarni esladik. Onamni eslarkan hali ham ular bizga ham kichkina paytda shu Xudoy berdi degan o'g'illar bo'lardi. Biz aylantirib yurardik uni. Qarsa ham. Shu joy ham men uchun ancha qadrli, chunki shu yo'ldan o'tib dadam men bu joydan maktabga qarab ishga qarab ketardim. Men maktabga mana bu joydan to'g'ri maktabga qarab ketardim. 18-chi maktab o'sha yerda bo'lardi. Yonginamizda bog'chamiz bo'lardi. Men hozir sizlarga bog'chani ko'rsatmoqchiman. Mana shu joydan shuna uyimizdan kelardikda men 6 yosh, 7 yosh edim. 6 yosh emas, shu 5 yoshmidim? 5 yosh edim. Dadam keyin to'g'riga qarab ketardi. Ishga men bu yerdam deb to'g'riga qarab bog'chaga ketardim. Dadam o'zing yetib olgan qizimdirdi. Shataloq otib borardim. Men bu yerda juda ham katta bir tug'ruqxona bor. Mana shu joyda tug'ilganman men. Odamni uyim deb hisoblaydigan joy bo'ladi-yu. Men mana shu joyni uyim deb hisoblaymanda, chunki men shu joyda tug'ilganman. Shu joyda yashaganman 12 yil. Mana shu joy meni mana Karino joyimda ildiz otganman shu joyda. To'g'rida bog'cha. Mana shu bog'chaga borganman. Hozir mana 18-chi maktab. Hali ham o'zgarmabdi o'sha. Biz ko'chib ketishimizga to'g'ri kelgan, biroz salam qilgan, chunki men bu maktabga kirish uchun rosa kurashganman uydagilar bilan. Chunki mana shu maktabda o'qiyman, shu maktab yaxshi. Yaxshi o'qitadi deb uydagilar bilan urushganman-da. Ну, 4-chi sinf qiz bo'lganman. 4-chi sinf necha yosh bo'ladi? 10 yosh bo'ladim. Dadam bilan aytganimga, "Yo'q, o'qiyman mana shu joyda. O'qishni xohlayapman" deganman. I o'qishga mana shu joyga kirganman. Juda juda zo'r maktab bo'lgan o'sha paytlari. Odamlar pul berib ham kira olmasdi o'sha paytlari. Maydonchamiz edi. Qaranglar, o'zgarmabdi. Mana shu joylarni buzib, domlar qurib yuborishgan deb o'ylar ekanman. Yo'q. Bog'chamiz ham Buratino bo'lardi. Mana o'zgartirishmabdi. 22-chi sonli bog'chaga borganman. Har safar yozda chiqib o'ynardik. Mana shu verandani yonida rasmga tushganman. Yoshligimizdagi rasm. Bolaligimiz o'tgan. Buratino deb borardik. Asa bo'lgan lekin. Har bitta xotira bor-da. Mana shu joylar o'zini xotirasi bor. Bolaligim eng bir maza qilgan davrimiz. Biz haligacha uyda mana shu Olmaliqdagi davrimizni eslaymiz-da. Akam, opam bilan, uydagilar bilan mana shu joyni o'sha eslaymiz. Juda ham bir xuddi tushga o'xshab o'tib ketgan, lekin juda ham tinch, ahil, totuv yaxshi yashaganmiz deb o'ylayman u joyda. 1-sinf 2004-yilda 1-sinfga borganman, keyin 2008-yilda 4-sinfda tugatganman. 18-chi maktabda G sinfda o'qiganman. 5-chi sinf edi. 5-chi G sinf edi. Qaranglar, o'sha paytda A, B, V, G, D, E sinf ham bor edi-yu, adashmasam yo yo'qmidi. Shu G da o'qiganmiz-da biz. 23-chi maktab. 2004-2008. Kirsa bo'ladimi? Qaranglar, mana daraxtlarning ko'pligini. Hozir mana daraxtlar yo'q-ku, deyarli qolmagan. Bu daraxtlar haligacha turibdi.
biz yugurardik mana shu joylarda. U nariyoqdan bu yoqda yopib tashlashibdi, lekin ochiq bo'lardi mana shu joy. U nariyoqdan tushib, deya maktabga o'tib borardik biz. Mana shu yerda skameykalar bo'lardi, jismoniy tarbiya normativ topshirilardi, normativlarni topshirardik. 23-chi maktabda o'qiganlar, Olmaliq shahrida 23-chi maktabda o'qiganlar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Nechta ekanmiz? Qaranglar, agar eslayotgan bo'lsalar, 23-chi maktabda o'qiganlar eslasa, mana shu joyda biz yugurardik hammamiz. Bu yerda endi anaqa bosib ketibdi. Chim bosib ketibdi, lekin paytlar ancha qarab o'tirishardi. Lekin ancha yam-yashil bo'lganiga havosi ham juda zo'r ekan. Rostdan. Va derazalar haligacha o'sha-o'sha, men pardalar o'zgarmagan hattoki. Maktabni binosi. Mana shu yerda tadbirlar bo'lardi. Mana shu turib tadbirlarni o'tkazardik. O'sha-o'sha, lekin buzilyapti shekilli bu maktab. Mana bu joy chiqilardi. Qanaqadir boshqacha joy, nimadir bo'lgan shu joy. Bilmayman nimaligini, lekin shu joyga chiqib o'ynardik-da biz. Eslayman, tanaffusda bolalar ko'p bo'lib ketardi shu joyda. Juda ham ko'p bo'lib ketardi bolalar. Faqatgina shu ustidan bo'yab qo'yishgan xolos. O'sha maktab, o'sha maktab. 23-chi maktabda o'qiganlar bo'lsa, yozinglar kommentariyaga. Nimadir o'zgarganmi, yo'qmi? Shu bilan mana sayohatim ham, kichkina sayohatim ham o'zini nihoyasiga yetdi. Mana shu shuncha paytdan beri, mana 15 yil bo'pti. Kelmaganimga ko'p narsa o'zgarmabdi. Shunisiga juda ham xursand bo'ldim. Bolaligimni esladim. Haqiqiy bolaligimni o'sha kinolentada o'tib ketdi. Odamning bolaligi uni butun bir hayotini belgilab beradi-da. A meni bolaligim, men ota-onamga rahmat deyman. Meni bolaligim juda ham yaxshi o'tgan. Shunaqa zo'r xotiralarim bor-da. Kichkinagina shaharchada, Toshkentdan uncha uzoq bo'lmagan kichkina shaharchada yashaganmiz, mazza qilib yashaganmiz-da. Har bitta ko'chasi, har bitta joyi, maktab, o'qigan maktab, bog'cha hammasi men uchun juda ham qadrli. Shuning uchun sizlarga ham balkim tavsiya qilaman, o'zingiz yashagan joyi ko'rishi. Men uchun haqiqatan bilan kinoga o'xshadi. 2009-yilda ketganmiz, 15 yildan keyin qaytib keldim. Ko'rdim. Shunaqa. Rahmat.